Ham qaranglar, yonib turibdi fasad. Ikki sotuvdan o'zi 3 ta qurilgan bo'lsa, 2 ta donasi sotuvda. Ulgurib qolinglar. 191 mingdan chiqaryapmiz. Mana shunaqa noodatiy proyekt qilingan. Mashinangiz shundoq olib kirasiz. 2 ta mashina sig'adigan joy, bu yoq tarafi ham to'liq podval, orqada kotelni joylashgan. Uyga shundoq kirib ketasiz. Qattiq ekan bu lokatsiyasi desanglar, biz hozir rossa mendan so'ragan lokatsiyalardan bittasi Ibn Sino Stroymartda ro'parasi joylashgan. Podvalga bu yoqdan tushib ketsak bo'ladi. Kirishimizda katta hol qismi. Xo'p, lokatsiyani oxirigacha tushuntira olmadim. Ibn Sino Stroymartda ro'parasida, domlar orqasida joylashgan zo'r lokatsiyada mana sizlarga idealniy variantlardan bittasi. Chunki bundan oldingi 3 ta yonma-yon qo'yganimiz hammasi sotilib bo'ldi. Ko'pchilik mendan so'rashdi shu uylarni. O'rniga mana sizlarga alternativ taklif qilamiz. Bu zal qismi, oynalari ko'chaga qaragan. Xo'p, hovlisi qayerda ekan bu uyga desanglar, hozir men sizlarga hovlisini ko'rsataman. Oshxona qismi, oshxonasi ham rosa katta qilingan. Shunda oshxonadan chiqib, mana shu yerda stol qo'yib, maza qilib, как terrasa qilib o'tirsangiz bo'ladi. Hovlisi bo'lsa mana. Qaranglar. Zeleniy zonalar qilingan. Podvalga mana orqa tarafdan tushib ketsangiz bo'ladi. Zo'r o'ylangan, hammasi addushi o'tgan odamlarga maslahat beraman, chunki zo'r qurilgan, remontlari ham zo'r chiqqan. Maslahat beraman, kelinglar, ko'ringlar. Общий санузел birinchi etaj uchun va birinchi etaj uchun spalniy xonamiz ham kichkina qilinmagan. Uyimizdan yashash maydoni 280 kvadrat. Xo'p, birinchi etajni ko'rdik. Endi sizlar bilan ikkinchi etajni tezda ko'rib ketamiz. Sizlar bu videoni maksimal darajada tanishib jo'natib qo'ying, sizlar chiqmasin. Aniq ayta olaman, bunaqa zo'r variant tezda sotilib ketadi. Ikkinchi etajga qaraylik, chiqishimizda katta hol qismi. Xo'p, bu yoqda master spalniy bo'lyapti. Qaranglar, katta spalniy xonamiz. Hamma xonalar katta tashalgan va bu spalniyamizning ichida ham kattagina sanuzel bor. Forchka ochib qo'yganlar, qaranglar. Proyektlari juda ham chiroyli chiqqan, remontlari ham haqiqatan sifatli qilingan. Kelib ko'rsanglar o'zingizlar, xudo xohlasa yoqadi deb o'ylayman. Bu bizning keyingi xonamiz. Bu ham spalniy xona, oynalari orqa hovliga qaragan. O'rtada bizda общий санузел dushvoy qilingan va yana bitta spalniy xonamiz bo'lyapti. Bu spalniydan balkonga chiqsak bo'ladi mana. Balkon qismi ham bor. Aytib o'tganimdek, bu lokatsiyamizda shundoq Ibn Sino Stroymartda nariga beti bo'ladi. 4 etajkami yo 3 etajkami domlar shundoq orqasida joylashgan. Narxi srochniga 191 ming srochni chiqarilyapti. Ozgina savdosi bor. Telegramdan yozsanglar, lokatsiya tashab beramiz. Telefon qilsanglar kelishidan oldin albatta kelib ko'rsatib ketamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.